Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan Kamina Rashidjon Farmonov. Bugun xudo xolasi Gent Traktoriga kirib keldik. Bismillahirrohmanirrohim deb mana Gentlardan boshlaymiz. Sizlar so'ragan Gentlardan ko'rishga harakat qilamiz. Yangi narxlar bilan tanishasizlar. Video o'tkazmasdan ko'rsangizlar, yangilardan chiqadi. Har xilidan bo'ladi Gent Lacetti'larni. Ikkita seriya qilib olamiz. Birinchi va ikkinchi qism. Birinchi qism Lacetti, Gentra va ikkinchi qismda Lacetti bilan aralash Gentlar chiqadi. Sizlar so'ragan Lacetti'lardan ham ko'rishga harakat qilamiz. 1.8, 1.6 Gentra, xullas, hammasidan bo'ladi. Narxlar ozgina oshgan hisobiga sal narxlar jonlanib qolgan, chunki avtosalon shartnoma bermayapti, mashinalar sekin chiqyapti. Assalomu alaykum. Akalar, mana Sergeli mashina bozoridan yana bir 15-yil oq rangdagi Gentra ruxsat berishdi. Mashinamizni ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, gazlari bor ekan mashinada, mana mexanika 1.5 3-chi pokolenie gazlarda mashinamiz oq rangda. Probeg nechta yurgan aka bu? 120 mingta yurgan. Kraskasi qanaqa aka? Kapot bilan kirilishi bor, chiqib o'tmaydi. Ishlari butuni kapot kirib bor. Xadovoy motor korobkalari yaxshimi aka? Xarajat yo'q. Xo'p, metanda mashina. Xo'p, 3-chi pokolenie 4-ta balon, yaxshi balon, bars balon hamda chiqol poliklari ham barla qo'yilgan ekan mana. Xolatlarni ko'ringlar, chiqollar, barla, magnetofonlar qo'yilgan, 120 mingta yurgan yo'li. Lacetti poliklar ham tashalgan mashinamiz xolatlari. 4-ta yumshoq balonda, mana bu yoqda chiqollar ham taqilgan ekan. Ov savdoidir magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Melaksidil semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombasi 900 rubldan qilib yuborganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qilib yuborganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balsherniy Bard, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Sanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bunday kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarga zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqing. Narxini so'raymiz. Orqada Optra stop, stop faralar, amerikanka pavrochilar qo'yilgan. Narx nechta bo'lay aytamiz aka? 9400. Aha. Kelishadigan joyi bor. Sizdan yana kelishamiz. 2015 120 yurgan. 9400 kam bu. Telefon nomeringizni aytsangiz aka? 97 545 545 0525. 0525. Xarajat yo'q aka? Yo'q. Xarajatlari yo'q. Nega bozorsiz bersin? Charchamanglar. Qiziq bo'lsa bog'lanasizlar, telefon qilasizlar, faqat kunduzgi payt bilan telefon qilinglar, kechki payt telefon qilib bezovta qilmaymiz akalarni. Biz davom etamiz. 2013-yil ishlab chiqarilgan 1.8 Lacetti, pozitsiyasi 2 ham buni adashib. Ikkinchi pozitsiya mexanika bo'ladi. Xo'sh, 68 ming yurgan probeg. Benzinda mashina. Gaz yo'q, benzin. Xo'sh, qayerda fitnesi bor deysiz aka? Tepasida. Orqa stoyga tushgan, shatada fitnes. Orqa stoyga tepasida. Bagaj ustida ozgina fitna bor. Qolgan joylari oldilari butuni. Hamma yo'q. Hamma narsasi o'zining. Balonlar qo'yilgan ekan. Yangi balonlar qo'yilgan mashinamiz mana 1.8 motor o't kuchi 109 ni 110 shunaqa o't kuchi chiqaradi. 2013-yil mashinamiz oxirgi chiqqan mexanika Lacetti 1.8 dan. Xo'sh, bunga rullar qo'yilgan ekan, chiroyli rullar qo'yilgan. Qolatlari ajoyib polat ekan. Chiqol poliklari bor ekan. Mashina yopilishlari hali nima deydi? Nimasidir o'lmagan deydi. O'shunaqa. Mana pastlar, bolatlar. Toshkentda ham tozalas ettilar, ko'p kiradi. 344 nomer hamda kameralar ham bor ekan. Mashinamiz juda akkuratni holatda. O'ta akkuratni. Bularda mana ikkita ventilyator chiqqan bo'ladi, zavodsiz ko'p yerdan da beradi. Narxini nechta aytamiz aka? 10 ming so'raymiz, kamimo kelishtirib beramiz. Kelishadigan joyi bor-a? Bor. Faqat naqdga gaplashamizmi? Naqd pul bo'lsa telefon qilsa bo'ladi. Pultlari bor. 13. Telar ana qiling. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 98 121 95 59 95 59 nomerga telefon qilsa kelishtirib beramiz. Xudo xolasa, beramiz. Bo'ldi. Bozorni bersin, agar rahmat. Biz Sergeli mashina bozoridan davom etdik. Xudo xolasa, har xildan chiqaramiz. Like bosib, kanalga yangilab obuna bo'linglar.
2025-yil ishlab chiqarilgan bordo rangdagi Gentra avtomobildan chiqdi. Mana Gentra so'ragan akalarimiz yoki opalarimiz bo'lsa, qiziqayotgan, qidirib yurganlar bo'lsa, kraskasi tozasidan 140 mingta yurgan, polatlari zo'r, metan gazlarigacha bor. Mashinamiz mexanika korobka. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqib, qolgan ma'lumotni ham olasizlar. Yevro avtomobilimiz, xo'sh, mexanika 3-chi pakilda metanlari bor, 144 ming yurgan. Mana mashinamiz tayyor holatda desak ham bo'ladi. Bordoviy rangda avtomobilimiz. Pultlari bor, xo'sh, kamerasi bor. Qani saloni. Saloni deb salonni ko'rsatamiz. Opalar mana niyat qilganlar bo'lsa, rulla qo'yilgan ekan, Hyundai dizayndagi rulla. Pioneer 705 magnetofonlar ham qo'yilgan ekan. Xo'sh, 3-chi pakilda gaz emulyator bu yoqda, skorchilar bu yoqda, kameralar mana mijgar ohraniya sistemalar qilingan, orqalar bo'yli mana orqa eshiklar tonirovkalar qilib qo'yilgan. Avtomobilimizga. Shu Gentra qiziq bo'lsa, mana ayollar, opalar kimlardir niyat qilganlar bo'lsa, arzonroq, puli qulayroq, tayyor mashina. Yili 15, hozir 15-yil Spark olaman desangizda ham 6,5 ming, 7 ming narx so'raydi. Bu 9500 dollarga berib yuboramiz deyapti. 9700 so'rayotgan narxi. Muhimi kraskasi toza, sal-pal qasta qilsa joy bo'lishi mumkin, lekin detallari hammasi o'ziniki dedilar. Aka. Yozing Rashidjon Farmonovdek bo'lsangiz chiqadi. Kraskamiz toza, aka? Kraska toza. Ha, mana shu kanal. Mana shu meni kanalim, aka. Obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi videolarda chiqadi sizga video mashinangiz. Xo'p, aka, buni pulini 9500 bo'ladigan joyimi bo'lmasa, aka? Ha, shunaqa to'xtatib aka. Xo'p. 2015 144 ming yurgan. Metan gazi bor. Metani bor. Xarajat bormi aka mashinada? Mashinada ham xarajat yo'q. O'zim mashina, o'zim nom. O'zingiz nomingizda mashina. Telefon qilib yana gaplashsa bo'ladi, ha? Bemalol. Telefon nomi. 532 4933. 4933 nomeriga aloqaga chiqib, mana narxini gaplashib bo'laverasizlar. Mashinamiz metani ham bor, holatlari zo'r. Aka, bozorni bersin. Rahmat, sog' bo'ling aka. Gaplashamiz, sog' bo'ling. Telefon qilishingiz mumkin, mana so'raganlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Obunachilar, 2016-yil ishlab chiqarilgan Gentra, ko'ringlar, Sergeli mashina bozoridan Yevro ekan pozitsiya bo'yicha, mexanika Yevro, gazi bor ekan, 3-chi pakilda mana ekonomayzer bo'ladi. Xullas 1.5 motor, standartli tormozda mashina. Yevro, konditsioneri bor ekan. Yaxshi balon, 15 razmer diski. 2016-yil ishlab chiqarilgan. Xullas, chexol taqilgan. Cardinal chexol taqilgan. Linoleum polik qilingan. Xullas, Ravon ekan mashinamiz, Yevro. Xullas, mana shu sasta yonida. Holatlari yaxshi, tonirovkalar qilib qo'yilgan. Yaxshi plyonkalar tortilgan. Xullas deganda. Mana bu yerda mana yozilgan. GM O'zbekiston. Gentra 2016-yil ishlab chiqarilgan. Metanlari bor. Metanlari bor. 4-ta balon, yangi 5 pultlari bor. Ijigar pulti bor. Kraskasi chaki? Toza. Toza kraska. 2016-yil chiqqan. 122 ming yurgan. 122 ming probeg yurgan mashinamiz. Xarajat yo'q, xadovoy, motor, hamma yo'q. Hamma yo'q chatdi. Narx necha pul aytamiz aka? 10 ming so'raymiz. 10 ming so'raymiz. Kelishtirib beramiz. Ko'ryapti, mexanika. Variant avtokredit? Avtokreditdan beradi. Avtokreditga ham bo'ladi. Mana shu qog'ozdagi nomerlar ko'rsatib qo'yaman. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar, ikkita telefon nomer. Ha, bitta nomer. 99820548 nomerga aloqaga chiqasizlar, xohlasangizda qolgan joyini kelishtirib gaplashib olaverasizlar. Faqat kunduzgi payt telefon qilinglar, kechki paytda akalarni bezovta qilmanglar, hech kimga yoqmaydi. Kechki payt hadi telefon bo'laversa, Rossiyadan O'zbekiston vaqti bilan iltimos, shu iloji boricha 5-6 gacha telefon qilsangizlar, kechki payt akalarni hamma ham dam olishi kerak, ma'lum. Shunga qarab telefon qilinglar. Rahmat, biz davom etamiz. 2016-yil ishlab chiqarilgan Gentra mexanika korobkadan ko'rsatamiz. Sergeli mashina bozoridan bu mashinamizga 4-chi pakilda metan gazda qo'yilgan mashina mexanika korobka. Asiyatik pozitsiya, 4-chi pakilda metan, orqalar bu orqa eshiklarda tonirovka urilgan, tayyor. Xo'sh, ustali, ustaligami gaz?
100 talik metanla qo'yilgan, mashinamizga mana tayyor 2016-yil ishlab chiqarilgan zavoddan. Ikkinchi pozitsiya mana salon mana bunaqa material chiqolda bo'ladi, obshipkalari ham. Qo'sh derivani akvaprintda kelgan bu mashinalar mana o'sha payt holatlari. Xullas, magnitofonlari, mexanik korob konditsioneri bor, rul ko'tarib tushiriladi. Rulida multimedia boshqaradigan funksiyasi bor, birday bo'lmaydi. Bir oddiy bo'ladi, material latta bo'ladi. Polik gazonlar bor. Yaxshi balonlar qo'yilgan. Kraskasi qanaqa aka? Toza kraska. 2016 toza kraska. Probeg nechta? 2 pozitsiya 139 000 yurgan. 139 000 yurgan toza mashina, gap yo'q. Nima, hadovoy motorlari yaxshimi aka? Xarajat motori zo'r, hadovoylar vaqti. Normal talabga javob beradigan mashina. Umuman xarajat yo'q demak, aka. Endi o'zimiz haydab yo'q, 3-chidagi odammiz, o'zimiz haydab yurganmiz. 1-2-3 kun normal. Bilinadi, Toshkentning yo'llarida sirasi bilinadi, hadovoy. Bo'ldi aka. Pulni necha pul aytamiz aka? 10500 000 bo'lish. 10500 dollar bo'lish, ha? Xo'p, bo'ladi. Telefon qilsa yana 1-2 so'm mabodo kelishamiz. 2 sunnatiga o'tib beramiz. 200 dollar mabodo gaplashib qolsak kelishamiz. Telefon nomeringizni aytsangiz aka? 90 070 65 00. Telefon nomeriga aloqaga chiqib, mana aka bilan narxni kelishasizlar. Boshqa mashinalar ham bor. Boshqa mashinalar ham bor. Shu yerdami aka? Shu yerda qorasi qatorli boshida, ham tomonda oxirgan metallika tsveti bor, 3-chi pozitsiya ikkalasi. Telefon mexanikadan faqat bittasi bor. Mexanika, xohlasangiz avtomatni ham top beradilar ekamiz. Aloqaga chiqasizlar, faqat kunduzgi payt telefon qilinglar. Chiroyli qilib. Xo'p, bo'ladi aka. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling aka, charchamaydi. Rahmat. 2019-yil ishlab chiqarilgan Monkreasal rangdagi Gentra'dan ko'rsatamiz. Xo'sh, Gentra'ning holatlarini ko'ringlarchi. 1.5 motor, mashinamiz top toza dedilar. Xo'sh, 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Xo'sh, orqalaridan ko'rsatsak mana. Orqa tonirovkalar o'rilgan. Mashinamiz benzin, 13500 dollar narx so'rayotgan ekanlar. Kelishadigan joy bor. Albatta, mashinamiz probeg ham 37 000 shunaqa. Salon shunka bo'lgan dedilar, eshigi tarpetkalar bo'lgan. 7D poliklar qilingan. Holatlari akkuratni, sveji holatda avtomat abagraflik Gentra, orqada padlok o'tkazmalari bor. Material salon, eshiklari shuma izolyatsiya. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Zavodski balon avtomat korobka. 3500 dollar kami bor. Kraskasi top toza, mokri rangda. Holatni telefon nomeri o'z ekranga chiqaramiz. Telefon nomer mana 98274-44 nomerga aloqaga chiqasizlar. 2019-37 000 toza kraska, shunka bo'lgan mashina benzin, aloqaga chiqinglar. Bismillahir rohmanir rohim deb 2020-yil Gentra'dan ko'rsatishni boshlaymiz. 37 000 yurgan. Kraskasi toza, metan bor, 4 ta balon. Holatlari zo'r, video registrator bor mashinada. Avtomobilimiz mana 1.5 motor, 4-chi pokolenya, 8 skorostnoy reduktorlar bilan, oldidan zapravkasi bilan, avtomat korobka Gentra oq rangda. Balon, yaxshi balon degani mana qo'yilgan, bu zavodskoy balon emas. Yumshoq balon turibdi, yaxshi. O'zinikidan ancha yaxshi. Pultlari bor. Mana registrator Lenovo video registrator qo'yilgan bunga. Kojin rul zavodskoy bo'ladi, koja rul bo'ladi, abagrev sidena bo'ladi, konditsioner albatta hammasida bor, Gentra lampochka. 4-chi pokolenya emulyator mana Eurogazdan, Eurogaz ekan mashinamizda. Oldi orqa oynalarga tonirovkalar o'rib qo'yilgan mana. Poliklari bor ekan, yaxshi. Gazi bor. 4-chi pokoleniyada yaxshi gazda qo'yilgan ekan. Kameralar ketadi dedi o'zi bilan. Narxi 14500, kelishadigan joyi bor. Aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kelishasizlar. Variant avtokreditga qiziqqan kelar bo'lsa, telefon nomerini ko'rsatamiz. O'sha nomerga chiqib telefon qilib so'raysizlar. 98lik 274 44 nomerga elegant Gentra polisti
Tayyor maşina, balon, gaz balon, to'rtta balon, registrator pultları var. Narxlar yoqqa misolak. Kanalda yangilov buna bilinglar, biz videolarni davom ettiramiz. Hurmatli obunachilar, Sergeli mashina bozorida Marat akada Gentra bor ekan, 3ta Gentra bor ekan, bir chekkadan ko'rsatishga harakat qilaman. Xo'sh, o'tkizmasdan ko'ringlar, sizlarga qiziq bo'ladi degan umiddaman. Qorasidan ko'rsatamiz, 2020 Zavodskoy gazlik. Xo'sh, mana oldan zapravkasi bu yerda Euro gaz bo'ladi. Shu yaxshi gazlar zavoddan chiqqan. Bu metan zavod motori ham metanga moslashgan bo'ladi Gentrada. 1.5 mana shu va metanga moslashgan o'zini oddiy motori moslashmagan bu metanga moslashgan 2 xil motor 1.5 2 xil chiqqan. Xo'sh, bu Zavodskoy metanga moslashgan motorda chiqqan. Shu uchun narxi ham chiqqan payt qimmat edi. 128 millionmi shunaqa edi. Obshipkalari mana koja qilingan ekan mashinamizga. Koja chixollari taqilgan, polik rezinka tashalgan. Svejiy mashina mana. Magnitofonlari ham bor. Orqada tonirovkalar ham urib qo'yilgan. Qop-qora rangda. Pozitsiyasi mexanika korobka. Xo'sh, 100 talikmi yo 80 talik? 80 talik Zavodskoy yo 90 talik? Bu datchiklar kabellari ham kelgan. Mana ikki tarafida ulangan joyi bo'ladi. Nimaligini to'g'ri bilmayman, lekin kran bu yerda bir kran, Eurokran bu yerda ham bir nimasi bo'ladi xullas. Gentra xullas. Kimga qiziq bo'lsa, mana telefon qilasizda, Marat akamiz pulini chiroyli qilib beradilar. Narxining so'ralish narxi 12 ming dollar. Probeg 33 mingcha yurgan. Xullas 2020 yil zavod gaz. Xo'sh, probeg 33 ming radnoy kraska. Kraska yo'q-a Marat aka bunda? Toza? Marat aka o'zlari shu yerda mana. Assalomu alaykum Marat aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Ha, assalomu alaykum hurmatli podpishchiklar. Mana bugun Gentra qo'yganmiz. 20 yil toza kraska zavod gaz. Zavodskoy gaz. Naqdga faqat. Bank-banklar yopilib ketgan hozir. 12 mingga beriladi. Hozir bankni bermayapsan demak? Yo'q, bank yo'q. Naqdga so'rasan faqat. Bank, obliski bank bermaydi. Faqat naqd. Mhm. 12 mingga beramiz. Bir ikki so'm kelishmaymizmi so'rab qolsam? 12 ming yurgan. Yo'q, bo'lishi 12 ming dollar. Naqdni olib oshib ketdi. Yangilari 16700 dollar bo'lib ketdi. Yangi jentadan, avtomat yangisi 16700 dollar hozir bozorda. 700 bo'lib ketdi. Shunga hozir olgan odamda yutuq bo'lib qolyapti-da. Har kun ko'tarilyapti, har hafta. Haftasiga oshib ketyapti. 500 qo'shilib ketyapti. Mhm. Shunga hozir olgan odam hozir olgan ham zarar qilmaydi, xudo xohlasa. Zarar qilmaydi. Mana bularni afarmliniyasiga ham ko'p ketmaydi. Maksimal 200 ketsa kerak. 200 dollar ketadi. 2 million, ha, 2 million ketadi. 2 million ketadi. 2 million dollar. Shunga nima bo'lsa bo'ladi. Xo'p, keyin oq ranglari bor mana. Oq ranglari, keyin mukri ranglari bor. Xo'p. Oqidan ko'rsatamiz. Mana 4-inchi pakadagi gaz bunda ham bor ekan va qo'yilgan bunga. 2000-nechinchi yil bu aka? Bu 2019-da kraskamiz oq akrilovda petno bor. Bu zavod gaz emas, bu qo'yilgan. Qo'yilgan, 4-inchi pakadagi bu qo'yilgan. Qo'yilgan. Kraskasi? Kraskasi shoperni orqa krilosida petno bor. Kichkinagina petno bor. Probegi nechta yurgan? Probegimiz 57 ming yurgan. Narxi necha pul aytamiz? Buni bo'ladigani 11300. 11300 dollar naqdga. Naqdga. Faqat arenda parenda yo'q. Faqat naqd naqd. Bitta ko'raylikchi mashinalar. Mana metanlar qo'yilgan 4-inchi pakalanida. Holatlari zo'r. Magnitofonlari ham bor. Magnitofonlari ham bor. Gazlar o'rnatilgan dedik. Xullas avtomobilimiz holatlari yaxshi holatda. Telefon nomeringiz necha edi Marat aka sizda? 128 98lik. 128 57 97. 57 97 nomerga telefon qilsalar. Faqat bo'ladi. Oladigan insonlar qilsa, har xil realni xaridorlar qilsa, hanu bir xil bezovta qilib, yaxshimisiz, nima u? Oladigan odam qilsa tushuntiramiz. Shunaqa. Bo'ladi. Xo'p, mokri jentralarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mokri asfalt mana. Bu ham Zavodskoy gazdek. Marat aka bu ham gaz degan zavod. Ha, bu Zavodskoy gaz. Zavodskoy gaz 2021. Farqi mana bunda bo'ladi, Euro. 400 km yuradi? Ha, polnida. Ha, polnida. Gap yo'q. Zavodskoyda shunaqa 400 yuradi. Zavodskoyda 400 yurar ekan. Bu kraskasi qanaqa aka? Orqa krilovda bor. Orqa krilovda. Probeg 78 ming km. Tonirovkalar urilgan, xrom qilingan, akvaprint qilingan. Mexanika Gentra. Magnitofonlari ham bor. Shunga bo'lmagan.
gazlı bana. Biz ham o'z gaz va bir boshqacha metani ham bu adashmasam euromi shunaqada euro baloni. Xo'sh. Buni pulini nechib aytamiz? Buni 11800 ga bo'lishib beramiz. Bo'lishib beramiz. Mana 11800 zavod gaz bo'lishi. Sirochni 2021-yil Gentra. Qiziq bo'lsa telefon qilasiz 98 128 57 97 97 nomerga mana. Maratakiga aloqa. Realni iltimos, realni qilinglar. Bo'lar bo'lmasga bezovta qilmanglar. Bank, bank arenda, parenda yo'q. Faqat naqd. Faqat naqdga. Faqat naqd. Ha, banklar yopilgan hozir. Banklar bermayapti o'bilishga. Faqat naqdga hozir ishlayapti. Naqd ishlayapti bo'lmasa. Olgan odam hozir YouTube bo'lib qoladi. Olgan odamga YouTube. Haftasidan haftasiga 500 qo'shilib ketyapti. Shu hisobiga yangi narxlar mana bugungi kundagi narxlar bilan tanishtiramiz. Lekin mashinalarimiz bozordan bir 1000 dollar, 700 dollar, 800 shu arzoniga mana bizda shunaqa narx. Bozordan qimmat. Bozordan arzon. Qimmat emas. Telefon qilib yana solishtirib, bemalol chiqasizlar. Narxnomalarni ko'ringlar. Ko'ringlar. Telefon qilishlaringiz mumkin. Xo'sh, naveslarning nechinchi naves degan akalarga? Birinchi, ikkinchi, uchinchi, bu to'rtinchi naves. Gentra, Gentra qatorida. Kelaverasiz mana shu yoqqa biz davom etamiz. 2022-yil Gentra bor ekan Sergelidan 3900 km yurgan, olib minilgan mana mashinamiz. Yangi deyali 3900 degani bu hali hech narsa emas. Mana, sastanasiga baho beringlar. Xo'sh, avtomat korobka 3-chi pozitsiya o'sha elegant plusidan adashmasam. Holatlari zo'r, mana bu yoqqa kelasiz, stoyka qilasiz, olgandan keyin chixol, poli taqasizlar. Yaxshi, mana magnitofoni bor ekan, hay, magnitofon qo'ymaysizlar. Malibu 2 bar qo'ysangizlar bo'ladi. Tonirovka qilasizlar baribir. Video registrator, pult, gaz. To'rtta balon qo'yasizlar. Xullas, qancha narsa hisoblanadi Gentraga yarashaveradi, lekin mashina zo'r, ana shunisi yo'qadi buning. Qancha navorot qilsangiz ham yarashaveradi. 3900 yurganmi? 22 yili. Hali yangi. Nechi pullar qaytamiz aka? 16000 so'raymiz-a? Kelishtirib beramiz. Kelishadigan joyi ham bor, xolos. Telefon nomeringizni aytsangiz aka? 90 924 924 0205. 0205 nomerga aloqaga chiqamiz. Kelishsak bo'ladi. Naqd yo variant yo'li bormi? Bor. Yo variant yo. Naqdga gaplashamiz. Telefon qilib. Chiriz bank ham yo'li bor. Faqat kunduzgi payt telefon qilasizlar. O'zbekiston vaqti bilan aloqaga chiqasizlar chetdan kelayotganlar uchun. Biz davom etamiz Sergelida biz. Bugun xudo xolosa mana har xilidan video syomka bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, 2011-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka Lacetti 1.8 dan ko'rsatamiz. Sergeli mashina bozoridan mana ko'rib baho beringlarchi. Oppoq rangda Lacetti. Xo'sh, 1.8 motor avtomat korobka mashina 3-chi pokoleniya. Adashmasam 4-inchi pokoleniyada metan gazlari bor ekan. Mana shunaqa sastanadagi Lacetti 1.8 4ta balon, yumshoq balon turibdi. Charm po balon. Xullas, bugun Lacetti'lardan ham harakat qilamiz ko'proq chiqarishga. 2013 o'yinlar turibdi shu mashinada. Avtomat korobka, salon o'ta ideal holatda. Avtomat print hamda koja qilingan, yaxshi chixol taqilgan. Bo'yoqlar matbuot print bo'lgan. Pioneer 705 Mers rul qo'yilgan. Xullas, rullarda funksiyalari bor. Gaz 100 talik, ha? 100 talik gaz. 100 talik gaz. Nima to'g'ri? Probeg nechta yurgan ekan? 240. 240 ming yurgan. Kraskasichi? Bitta kalina. Orqa kalinasida kraskasi bor. Xo'sh, pulini nechta pul aytamiz aka? 1300. So'raymiz. Kelishtirib beramiz. Gaplashamiz. İşi yok ama mashina? Yok. Polni shunka, salonlarni ko'rsatdi. Polni shunka bo'lgan ekan mashina. Polni shunka mana. Shunkalari qilingan. Xo'sh. Salonlari 4-inchi pokoleniya gaz. Holatlari o'ta yaxshi holatda mana rullar qo'yilgan. Faqat kalinasida zangi bor, qolgan joyi toza, 4ta balon zo'r. Telefon nomeri shu yerdami aka? Mash telefon nomeri 99907 38-31 nomerga aloqaga chiqasizlar. Signalizatsiya bor. Albatta narxini kelishasizlar. Kelishilgan narxda Lacetti avtomobili. Biz davom etamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.